Salomlar, assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va haqiqiy chorva qo'y qo'zi, Tojikiston hisori qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya bugun hafta kuniga payshanba 22-dekabr biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textil oldidan sizlarga o'z videolarimizni taqdim etib boryapmiz. Ya'ni ko'rib turganlaringizdek, qo'zi qo'chqorlarimizni 11 oylik holatdagi qo'zi qo'chqorlarimiz, ya'ni tish buzishga tayyor boqishga, yemlashga, yaxshi niyatda qo'yga qo'shaman deganlarga juda ham chiroyli nomer vanlaridan kelgan. Mana shu video davomida mana shu qo'ylarimizni narx-navolari, yeb ichishlari qanday, shular haqida sizlarga batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan like bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Agarda siz bizning kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kirib borayotgan mana shunday chiroyli videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasam bizdan uzoqlashmang, biz videorolikimizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor aytib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textil oldidan sizlarga o'z videolarimizni chiqarib boryapmiz. Ya'ni qo'zi qo'chqorlar kuni kecha mana nomer adinlaridan nasllikka, urug'likka siz izlagan va siz kutgan qo'chqorlarni olib keldik azizlar. Soni 40 boshdan oshiq. Qiziqqanlar bo'lsa ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, biz bilan bog'lanib, mana shu qo'ylarimizni o'z egasi bo'lish imkoniyati faqatgina sizda azizlar. Ko'ryapsizlar, oyoq qo'llari cho'ziq. Qo'ying bormi desa, bor deydigan nomer ading qo'zi qo'chqorlar faqat siz uchun va Aslbek o'z kanali ashaddiy obunachilari uchun sizlarga olib kelib, mana sizlarni e'tiborlangan havola etib boryapmiz azizlar. Qo'ylarimizni yeb ichishlari sinalgan, yana bir bor yeb ichishlariga bir hafta davomida garantiyalar beramiz. Agarda yemasa, ichmasa, agarda bir nuqsoni bo'lsa, olib kelasiz, uniga boshqa almashtirib olib ketish imkoniyati ham mavjud azizlar. Bemalol ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaring mumkin. Xudo xolasa sizlarga chiroyli narxlarda optim narxlarda yetkazib berishga harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, qo'zi qo'chqorlarimiz tirsillatib like bosishga arziydimi? Likeni bosamiz, podlista qilamiz va boshqa chorva guruhlariga ham tarqatib yuborasizlar. Har bir xonadonda mana shunday qo'ylardan eng kamida 100ta, 200ta, 500ta, 1000ta-1000tadan boqishli nasib sinib qolamiz va endi bu qo'ylarimizni asosan sizlarga yaqinroq, ya'ni qanday holatdaligini bilish uchun bir qator taroziga qo'yamiz va metrlab o'lchab, sizlarga qo'limizdan kelganicha yoritib berishga harakat qilamiz. Narx-navolarni ham video davomida aytib o'tib xo'p, hurmatli obunachilar, hozir sizlarga biz 3 dona, ya'ni kattasidan, o'rtachasidan, bitta kichkinasidan tortib va bo'ylarini o'lchab ko'rsatamiz. O'zlaring qo'ylarni holatini hisoblayini chiqarib yuborasizlar. Xudo xolasa, hamyonbop narxlarda, ya'ni optim narxlarda olish imkoniyati mavjud bo'ladi azizlar. Hozir mana shu kattalarni ichiga kiradimi mana shu qo'yimiz ham, mana shu qashqa qo'yimiz joy urug'bop chiroyli narsa ekan. Qadrli obunachilar, qo'zi qo'chqorimiz nima deyapti? Shapaloqlar bo'lsin, qo'zi qo'chqorimizga oyoq qo'li cho'zuqligini qaranglar. Janavar, qani bitta bo'yini o'lchaylikchi, ko'p kelinchi, metr yonlaringdan. Uzunligini o'lchaylik. Uzunligini bitta o'lchaylik. Uzunligi, xo'p, qo'yimiz uzunligi yelkasiga qo'yildi. 86 santimetr. Hurmatli obunachilar, 86 santimetr mana shu qo'yimiz chiqyapti uzunligi. Endi bitta bo'yini o'lchab ko'rsatamiz. Ha, shu yelkaga qo'ying. Yerga tegdi va 9-inchi yelkaga 80+ ekan. 80 santimetrdan yuqori 80+ga cho'radi. Endi bitta taroziga qo'yaylikchi mana shu qo'chqorimizni. Hurmatli obunachilar, mana hozir mana shu ukamiz chiqadilar. Bu yerda tarozini 0 qo'yib olamiz. 0 ga tushdi. Kim nechi kilo beradi mana shu qo'zi qo'chqorimizga? Kommentariyda mana shu videoda oxiriga qadar ko'rganlar bo'lsa, yozib qoldiringlar, kim nechi kilo chiqishini aytib beradi, kimniki to'g'ri chiqar ekan. Qani bitta taroziga qo'yinchi. Janavar. 61 kilo. 61 kilo chiqdi, ya'ni jivoy vez holatda mana shu qo'chqorimiz 61 kilo chiqdi, hurmatli obunachilar. Endi bu qo'yimizni o'rtachasidan bitta tortamiz, keyin bir kichkinasidan tortamiz. Bitta o'rtachasidan ko'rsataylikchi.
O'zi aslida u qo'ydan kattaroq qo'ylar ham bor ekan mana bu yerda. Mana endi biz srednik qilib olganda 70 kilo tevasidagi qo'ylarimiz ham bor. Mana srednik holatdagi qo'chqorimiz. Buni ham bitta taroziga qo'yaylik-da. Xo'p, bu qo'chqorimiz 60 kilo. 60 kilogram. Shapaloqlar bo'lsin, barakasini bersin. 60 kilogram chiqdi mana shu qo'chqor. Endi bitta kichkinasidan ham tortamiz va narxini optim narxlarda aytib o'tib ketamiz. Do'stlar, bu qo'ylarimizni optimga, ya'ni qo'y quyu suyug'i, ariq quyu semizi hammasini bir joyda olaman deganlarga 3 million so'mdan baho qo'yyapmiz. Qiziqqanlar ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlari mumkin. Xudo xolasa chiroyli narxlarda, optim narxlarda yetkazib berishga harakat qilamiz. Endi 3 milliondan biz optimga chiqarganimizda mana bu yerda mana kichiroqlari bor. Kichirog'i kichiroq narxda bo'ladi, kattarog'i kattaroq narxda bo'ladi. Shunga qarab turib bemalol biz bilan bog'lanaverasizlar. Xudo xolasa obunachilarimizga biz chiroyli narxlar qilib berishga harakat qilamiz. Endi bir kichkinasini ham qo'yaylik bir taroziga, keyin sizlar bilan qolgan gaplarni gaplashaveramiz. Xo'p, mana eng kichkina parodasidan, ya'ni mana simjunidan jonavor. Haqiqiy simjun deganlarga mana simjun qo'zi qo'chqorimiz. Qani taroziga qo'yinchi bir. Tomonda ko'rinmayapti. 51 kilogram. Mana shu qo'chqorimiz 51 kilo chiqdi, hurmatli obunachilar. Endi bu qo'ylarimiz bo'yi 70 ta tevasida, oldi 80 ta tevasidagilari ham bor. Kilolarini aytadigan bo'lsak, eng pasi 50 kilodan 70 kilo, 75 kiloga dor chiqadigan holatdagi qo'zi qo'chqorlarimiz ekan. Xudo xolasa qo'ylar zo'r, nomeradin, ya'ni boqsa arziydigan, qo'ying bormi desa bor deydigan qo'zi qo'chqorlar mana shu qo'ylar. Toza simjun paroda Tojikiston hisori qo'ylarini ko'rsatib o'tyapmiz. Do'stlar, qiziqqanlar shoshilamiz. Ekraningizdagi raqamlar 24 soat davomida siz bilan bog'lanishga tayyor. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyga yozinglar, biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek o'z kanal admini Aslbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Chorvadorlarda chorvasiga baraka tilaymiz va albatta har bir xonadonda mana shunday qo'ylarimizdan 100 ta, 200 ta, 500 ta, 1000 tadan boqishli nasib qilsin deb qolamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling azizlar.